Joriy yilning 7-iyul kuni Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi mintaqalararo uchrashuvida ishtirok etgan Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Bishkek shahrida Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Yevrokomissiya vitse-prezidenti Federika Mogerini bilan uchrashdi. Uchrashuvda Yevropa Kengashi prezidenti Donald Tuskning O'zbekistonga tashrifi va prezident Shavkat Mirziyoyev bilan o'tkazgan muzokaralar yakunlari yuqori baholandi. So'nggi yillarda O'zbekiston-Yevropa munosabatlarining sifat jihatdan yangi darajaga ko'tarilgan ta'kidlandi. Shu ma'noda ikki tomon ham O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi kengaytirilgan sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi bitim loyihasi ustida muzokaralar olib borilayotganini ma'qulladi. Mazkur hujjatning imzolanishi ikki tomonlama munosabatlarda yangi pog'ona bo'lishi kutilmoqda. Suhbat chog'ida qayd etilganidek, joriy yilda O'zbekiston tomonidan Yevropa ittifoqining barcha davlatlari fuqarolari uchun vizasiz tartibining joriy qilinishi xalq diplomatiyasini rivojlantiradi. Xususan savdo-iqtisodiy, investitsiya, madaniy-gumanitar va boshqa tarmoqlarda aloqalar faollashadi. Uchrashuvda Afg'oniston yo'nalishidagi hamkorlik masalalari hamda xalqaro va mintaqaviy siyosatning alohida mavzulari ham ko'rib chiqildi. Shu fursatdan foydalanib, Mogerini xonimga Yevropa ittifoqini siyosiy va xavfsizlik masalalari bo'yicha oliy vakili bo'lib, ko'p yillardan 5 yildan beri xizmat qilib kelyaptilar. Bir necha marta O'zbekistonga ham tashrif buyurib, O'zbekistonda siyosatini qo'llab-quvvatlab, ayniqsa mana shu biz o'tkazgan Afg'oniston bo'yicha katta xalqaro anjumanda o'zlari shaxsan ishtirok etib, biz siyosatimizni hozirgacha qo'llab-quvvatlayapti. O'ylaymizki, hozir endi katta o'zgarishlar bo'lyapti Yevropa ittifoqida. Mogerini xonim, menimcha, baribir o'sha qandaydir shu strukturalarda qoladilar. Biz kelishib oldik, hamkorligimizni davom etamiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov bilan eksklyuziv suhbatimizning to'liq mazmuni bilan intervyu dasturida tanishishingiz mumkin.